Arsay bo'lsin Elbek jonga. Elbek jon. Rahmat ukajon, sağ bo'lga. Rahmat. Rahmat Elbek. Men ukajon va'damni ustida turdim. Senga aytdim, xalqlar do'stligini sahnasiga olib chiqaman seni deb. Men bitta gapiraman, men erkakman. Chiqdingmi? Chiqdingmi? Qarzim qolmadimi? Ya nimadir aytib berasanmi? Elbekjon Shukurov, bitta qarsak bo'lsin, yuragidagi gapi bor bo'lsa, shunday aytib olgin. Shunday qisqaqki, iloji bo'lsa gapirma. Elbekjon Shukurov, mana shu yerda bitta qarsaklar bo'lsin Elbekjonga. Men senga suv olib chiqaman keyin, xo'p? Keyin tayinga quyaman. Rahmat ustozimiz Nodirbek Hayot kelibdi. Chiroyli qarsak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum akukalar, opa singillar, ustozlar, xush kelibsizlar, xush vaqt bo'linglar. Sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Sizlarga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Men bitta savol bilan boshlayman, hamma latifa bilan boshlaydi. Bitta sizlarga savol bilan boshlayman. Samad bobo 68 yosh. Uni 22 yoshli xotini bor. Savol, Samad boboning nechta puli bor? Qancha puli bor? Ha bo'pti, savolni yengillashtiramiz. Samad bobo qanaqa mashinada yuradi? Ha? Ha, aka to'g'ri topdilar. Mers dedilar. Ha, to'g'ri topdingiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'z qarsak bo'lsin mayli, qarsak chalib bir chas. O'zbek pul topsa nima qiladi? Uy qiladi, to'y qiladi. To'y qiladi, uy qiladi. To'g'rimi? Bir sanatoriyaga, bir joylarga, bir dam olishga kamdan kam boradi o'zbek. To'y qilar, rostdan bolam, chaqam, oilam deydigan. Shaharda to'y bilan qishloqni to'yi yer bilan osmoncha farq qilaygan qarang. Yo'q, bir kun qishloqqa, bir chekkaro bir qishloqqa to'yga bordik. Hali to'y boshlangani yo'q. Bitta opamiz tez-tez raqslarga tushyaptilar-da, mana shunaqalardan qilib. Hali to'y boshlangani yo'q. Mahalla rais chiqdi-yu to'yda ochdi. Hurmatli mehmonlar, mana xush kelibsizlar deyapti. Ve mahalla raisini gapiga ham raqsga tushyaptilar-da, opa, mana shunaqalarni. Mahalla raisi ham bir yomon qarab qo'ydi. Men o'sha atrofda yuradigan, mahalla kuyda yuradigan odamlardan so'ram. Tinchlikmi? Namuncha bu opa tez-tez raqsga tushyapti desam, yoki bilmayman dedi. Oxiri o'zim borib so'radim. Opa tinchlikmi? Namuncha tez-tez raqsga tushyapsiz desam, "Ya uka, men tez-tez o'ynab ketaman, bolalarimni bog'chada olishim kerak" deydi. Qara? Shunaqasi ham bo'ladi. Bir payt to'y boshlangandan boshlanib, qizigandan qizib ketdi. Ve bitta opamiz mazza qilib raqsga tushyaptilar yana. Bitta oyoqlarini ko'tarib, mana shunaqalaridan tushyaptilar. Ya opa bir 15 yilga yoshardilar dedim. Bir 10 yilga yoshardilar. Bir mazza qilib raqsga tushgan odam 10 yilga yosharar ekanda, bir payt mana shunaqalaridan tushyaptilar. Opa mazza qilyaptilar deb. Ne qarasam, bechora opa raqsga tushmayapti ekan. Bechora opa oyoq kiyimlarini izlab yurgan ekan. Mana shunaqalardan qilib chang to'polon bir ichgan akamiz topib oldi-yu, shart oyoq kiyimni oldi-yu, qishloqda bilasizlar, mana xonim oyoq kiyimiz deb qaytarib berish yo'q. Aka ham shart oyoq kiyimni olib, mana shunaqalardan qilib shu tashqariga otdilar. Yosh ham 45 ga kiradi-da, otib yubordilar. Opa ham haddi qursin alkash deb oyoq kiyimni orqasidan ketyaptilar, lekin muzika ostida bir o'ynab qo'yadilar. Mana shunaqa qilib ketyapti. Sog' bo'lsin, mana shunaqangi to'ylarda bir jo'sh urib o'ynaydigan insonlar. Haqiqatdan to'ylarimiz qiziq bo'ladi. Mana o'sha bitta gul bor. Assalomu alaykum, rahmat, sog' bo'ling, sog' bo'ling, omon bo'ling. Bu ham mengami? Rahmat, sog' bo'ling, joningiz sog' bo'lsin, omon bo'ling. Xo'p, opamga bitta qarsak chalib qo'yinglar. Ye? Yomon bo'lmayapti, Nodir aka? Hozir to'xtabdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hozir rostdan telefon chiqdi, nima bo'ldi? Balo chiqdi. Yo, paynet chiqdi telefon chiqqandan keyin. Mana shu telefondan ham ko'pchilik uylanib, yaxshi ma'noda telefonni ham to'g'ri foydalansa yaxshi ekan. Bir opamiz o'g'lini urushayotganmish. Hech zamonga odam sevgan qizini Instagram, TikTok, Facebookdan ham xotin topadimi? Ana yetti mahallasini so'rab surishtirib, ota-onasini so'rab surishtirib, ana undan keyin uylanmaydimi bolam desa o'g'li ham, "Ha bo'pti oyijon, siz
Dadam bilan qanday tanishgansiz desa, "Hey, bolam bizniki juda romantika bo'lgan" debdi. "Ha, qanaqa bo'lgan oyijon" desa, "Dadang meni qumorda yutib olgan" deymiş. bir qizni 3 tolagina sochi bor ekan, to'yga dugonasining to'yi bo'layapti ekan, shoshib ketyapti-ki, onasiga aytdi-ki, "Oyijon, shu 3 tolagina sochimni o'rib qo'ying" debdi. "Bugun dugonam to'yga borib, bir hammani bir xursand qilib kelay, bir fayzni olib kelay oyijon" debdi. "Ona onada baribir yo'q" demaydi. Şartta kel bolam debdi, işlarını yığıştırıp kızının 3 tola saçını uğruştu başlayıptı. Maşlakalarda uğurup, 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 uğurup. Şu paske gelince dırsı etti, bir tane zülp gitip kaptı. "Vay müştüpar onayını keçirgin bolam. Ya oycan şu 2 tola uzun uğurup koyun" debdi. Kıza maşlakalardan taşa verip dedi uz ya. Maşlakalardan taşa verip. Sekin, ona sekin, avaylap, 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 sekin uğurup gelip. Şu paske gelince dırsit bir yana bir tane üzülüp gitip kalıp diyor. Ona be, beni keçirgin bolam. 3 tola saçın boradı, 2 tolasını yürüp aldım. Ana indi kanak kılıp tuyga borasan bolam dese. Kızam, bir şaddat kine, bir müzik eken de onan kolunu kaldırmadı. Oycan depti, havatır aman depti. Bugün tuyga saçımını yayıp boraman, yayıp deymiş. Sağ bo'linglar, omon bo'linglar. Ha, men o'zim vodiy tarafdan uylanganman. O'zim Rustamjon. Rustam Jo'raqulov, akula ko'rsatuvining aktyori, xonanda. Qarsay bo'lsa. Men o'zim vodiydan uylanganman. Vodiyda sarpon zo'r qilar ekan. 38 ta ko'rpacha berdi. Shuni aslam yo'qmi? Gilam ham kerak emas, ko'rpachani to'shab qo'yaverasiz. Men ular shuncha ko'rpacha bergandan men nima qilib qaytarishni bilmadim. Men ijodkorman. Ben şiir yazıvardım ki kurpa hakkında. Sizlarga o'qib beraman. Sevgi muhabbat hakkında bor ekan, ota-ona hakkında bor ekan, do'stlik hakkında bor ekan. Lekin kurpa hakkında yok ekan. Ya eshitganmisizlar? Ben kurpa hakkında şiir yazdım. Sarlavhasi kurpa. Har bir boshda har turfa bo'lar ekan hangoma. Ikki boshga bir kurpa shundan beri jangnoma. Tor kurpani talashib, oyoq qo'llar toladi. Boshga tortganda sabil oyoq chiqib qoladi. Xotin istaydi orom, men istayman halovat. Chorak asrdan buyon bo'y bermaydi kasofat. Ikki boshni bir qilib yashab keldik yo'rmalab, bir ko'rpadan 4 bola chiqib ketdi o'rmalab. Yo, sabr qil xadima, bu kunlar ham o'tadi. Ko'rpamizdan xotinjon, yana 2 bola chiqib ketadi. Adyolga yotsam agar, uyqum uzoq ketmaydi. Mana shu adyolni bolalarga ber. O'zimizni ko'rpaga yetmaydi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ilbijon, qachon tomog'ing qurib ketdi? Xohlasang ich. Xohlasang chiqib ket. Ilbijon, shukr, qarsanglar bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Azizlar, kechamiz davom etadi. Men